Doktor. Kechasi bilan qayoqlarda yurganding. O'rtoqlarim bilan tong otganini bilmay qolman. Agar uning tirik bo'lganida balki bunaqa bebosh bo'lib ketmagan bo'larmidi. Kechiring dedi. Nechi marta kechirim so'raysan? Qo'lingda diplomim bor. Nima uchun o'qitdim seni? Ko'chama-ko'cha sang'ib yurishing uchunmi? Sen bola chegaradan chiqib ketding. Men ahmoq. O'g'lim ishimni qo'limdan oladi deb hammasini senga topshirmoqchi bo'lib yuribman. Afsus. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Shimimni tagini qisqartirgani bergandim. Ha, mana. Tayyor bo'ldimi? Ha, tayyor bo'ldi. Kiyib ko'ring-chi, xo'p. Qayerda kiyib ko'rsam bo'ladi? Mana bu yerda kiyib ko'rsangiz bo'ladi. Shu yerdami? Ha, shu yerda. Xo'p, rahmat. Nima bu? Nima qo'ydingiz buni? Men oy. Shahboz ediz? Qanaqa Shahboz? Sherzod men ismim. Voy, Sherzodmi deysiz? Men haligi mana shuni. Ertaga kechgacha pulini tayyor qilib qo'ying, xo'pmi? Bu dunyoda hamma inson o'zi qilgan xatosi uchun o'zi javob berish kerak. Ha, aytgancha. Mushim sizga mendan esdalik. Kiyib yurasiz. Sog' bo'ling. Shu kungacha qanchadan qancha odamlarga maslahatimni berib, to'g'ri yo'lga boshlabman-u. Lekin o'z o'g'limga kelganda bilib qo'y bola. Menga seni bog'lab berib qo'ygan joyi yo'q. Hozir meni ko'zimni oldida tarbiyang shu bo'ladigan bo'lsa, ertaga nima bo'ladi? Men shundan xavotirdaman. Hozir. Assalomu alaykum. Tinchlikmi, Akmal aka? Tong saharlab chaqirtirib oldingiz. Tinchlik emas. Yangi boshlangan loyiha kasodga uchradi. Shundan xabaring bormi? Yo'q. Buni endi sizdan eshityapman. Buni boshida sen turganding, to'g'rimi? Ha. Senga bir necha marta mana shu narsani qilmagin deyishimga qaramasdan o'z boshimchalik qilding. Mana oqibati. Akmal aka, axir mening biznes rejam juda ham puxta edi. Menimcha qayerdadir xatolik yo'l qo'ydik. Xatoni bizlar emas, sen qilding.
Mana shu xatoing tufayli men 200 million zarar ko'rdim. Bu pullarni qanday qilib bo'lsa ham joyiga qo'yib qo'yasan. Axir menda buncha pul yo'q, Akmal aka. Pul yo'q. Buni ishni boshlamasdan oldin o'ylash kerak edi. Bo'lmasa, buni birgalashib hal qilaylik. Yo'q. O'zingni xatoyingni o'zing yop. Meni ham tushuning. Xona vayron bo'laman. Oilam bilan ko'chada qolaman-ku. Bu meni qiziqtirmaydi. Senga 2 kun muhlat. Yo pulni joyiga qo'yasan. Yo senga nisbatan tegishli choralar ko'raman. Oqibati nima bo'lishini mendan ko'ra o'zing yaxshi bilasan. 2 kun. Bu dunyoda hamma o'z qilgan xatosi uchun o'zi javob berish kerak. Senga ruxsat. Ке? Ой. Қайқа кетті? Ростана машинасын сотмақчы ма? Ха, Ростан машинасын сотмақчы. Немеге? Білмадым. Телефонда қанақадыр қарыз хақыда гапырғанды. Сіз ақырғы пайдаларды умуман түсініп болмайды. Өзіңіз басқаша түсініпсіз. Немедір болыпты ма? Sizga nimadir bo'layaptimi? Xavotir olma, hammasi yaxshi. Doim shunaqa deb qutulasiz. Biron bir ishni boshini tutsangiz bo'larmidi? Ey, bo'ldi qilgan, xo'p. O'zi bitta sen qoluvding, nasihat qilmagin. Dadam o'zi yetib turibdi menga. Bunaqa gap qilmagin. Ular sizni o'ylashyapti. Ey, bu meni hayotim. Qanaqa yashashni o'zim bilaman, xo'p. Assalomu alaykum. Ha, Sherzod. Va alaykum assalom. Kir, kiraver. Yo, yo, rahmat aka. Olib kelgandim. Bu yerda qancha? 40 million. Yo'q. Bu pulni olib ketganda menga butun qilib olib kel. Tushunding, ha? O'g'lim, to'xta, yaxshi ish qilmayapsan. Ona. Endi gapirchi. Nimani? Xo'sh. Uyingni sotmoqchisan? Mashinani-ku bildirmasdan sotib yubording. Uyni sotish senga nima kerak bo'lib qoldi? Yo biron bir muammoing bormi? Dada, juda katta qarzga botib qoldim. O'shanga uyini garov evaziga bankka qo'ymoqchiman. Kredit olib qarzimni yopmoqchi edim. Bugun garovga qo'yasan, keyin sotib yuborasan. Ertaga bizani ham qo'shib sotib yuborgin, xo'pmi? Dadasi. Sen aralashma. 5 panjani og'ziga tiqishi oqibati mana shunaqa bo'ladi. Uyini o'zim sotib olganman deb qolgan ishingni qilaverasanmi? Uzr dada, boshqa ilojim yo'q. To'xta. Qayt. Sherzod.
Bu yerde 50 ta kam. Yaxshi. Bilib qo'ygin. Biznesda xato kechirilmaydi. Mayli. Qolganini ishlab berasan. Senga ruxsat. İyi. Şirzod? Memas. Boshlig'ni o'zi sizning ishingizni menga topshirdi. Qolaversa, shu xonani ham menga berdi. Ha, boya. Ayt, yodimdan chiqibdi. Seni joyingda boshqasi ishlayapti. Tushunmadim. Bu xatoyingdan keyin senga boshqaruvni ishonib bo'ladimi? Akmal aka, menga yana bir marta imkoniyat bering. Yo'q. Bugundan boshlab kadrlar bo'limida ishlaysan. Maoshing ham ikki barobarga qisqaradi. Akmal aka, axir meni tushuning. Uyimni garovga qo'yib pul olib kelganman. Qanday qilib to'layman buncha pulni? Shaxsiy muammolaringni ishga aralashtirma. Buni biznes deb qo'yibdi. Eshitaman. Akmal, tezda yonimga yetib kel. Yana o'sha ahvol. O'g'ling yonimda. Nima? Kecha o'g'ling sheriklari bilan kafeda janjal chiqargan. Buning natijasida kafega jiddiy moddiy zarar yetkazilgan. Janjalning boshida seni o'g'ling turibdi. Hammasini o'zim to'layman. Bu birinchisi emas. Seni hurmatingni qilib oxirgi marta rozi bo'ldim. Bu hol yana takrorlansa, o'g'lingga nisbatan chora ko'rishimizga to'g'ri keladi. Rahmat, Botirjon. Bu bola meni yuzimni juda ko'p yerga qaratdi. Keyingi safar men ham ayab o'tirmayman. Nima bo'lganda ham o'g'lingni tarbiyasiga ahamiyat berishing kerak. Bu ketishda u noto'g'ri yo'ldan ketib qoladi. Keyin esa kech bo'ladi. Hatto do'stligimiz ham yordam bermay qoladi, Akmal. Qonun bo'yicha chora ko'rishimga to'g'ri keladi. Albatta, albatta. Unda sizlarga ruxsat. Dedijon, tinchlikmi? Onang o'lgandan keyin nima uchun boshqasiga uylanmaganimni bilasanmi? Sizlarni begona qo'lga topshirgim kelmadi. Lekin katta xato qilgan ekanman o'shanda. Pul topishga berilib sizlarga vaqt ajrata olmagan ekanman. Sendan ko'p ko'nglim to'q. Lekin ukendan xavotirdaman. Hech qisi yo'q.
eskirib qolar dedi. Siqilmang. Chaqirilayotgan abonent apparati o'chirilgan yoki xizmat ko'rsatish doirasidan tashqarida. SMS yuboring yoki keyinroq qo'ng'iroq qiling. Nega uxlamadingiz dedi? O'zingchi? Uyqum qochdi. Sizdan ham xavotir oldim. Men esa ukangdan xavotirdaman. Dadajon, agar xafa bo'lmasangiz, sizga maslahat bersam. Maslahat degin. O'zing ko'rib turibsan o qizalog'im. Bu betayin ukangga shuncha sharoit yaratib bersam u to'qlikka sho'xlik qilyapti. Siz ukamni uylantirib qo'ying. Balki oilali bo'lsa, mas'uliyatni his qilar. Unga kim ham tegardi? G'irt bezor bo'lsa. Tegsa ham mana shu boylik uchun tegadi. Ukam ko'ngil qo'ygani bor. Yo'q. Bundan bexabar ekanman. Sen onu tanıysam? Ha. Şuna kadar gün. Rahmat kızım. Hoş gelsin. Hoş vakit bulayım. Selamet bulayım. Mana shu qiz meni yakka yolg'iz bir dona gulim. Bu gulni men shamol kelsa to'lqindan, yomg'ir kelsa jaladan, qor uchqunlasa bo'rondan qo'rqib asrab avaylab himoya qilib katta qildim. Lekin men bilaman. Shu paytgacha bir daqiqa yonida bo'lmasam, sog'inib qoladigan gulimni o'z egasi vaqt soati bilan keladi. Meni ko'z yoshlarimga qaramay gülümünü uzup alıp gitedi. 20 yıldır ki men uzumunu bana şunge tayarlayıp geliyip ben. Bilemem. Bu gülümünü takdiri. Mayla, men bog'bonman. Gülümünü baktığı için hamması geçteyim ben. Usa uzib olib ketaversin. Lekin men bir narsadan qo'rqaman. Boshqa joy, boshqa qo'lda oldingidek yashnab, ko'karib, tomir otib keta olarmikin? Gülümünün yangi egesi mendik yaxshi bog'bon bo'la olarmikin? Men shundan xavotirdaman. Shundan qo'rqaman. Men ana shunday bog'bonni qidiryapman.
Xo'sh. Sizlar uni topib bera olasizlarmi? Uzr. Men sizlarga qizimni bera olmayman. Ming bor uzr. Assalomu alaykum Akmal aka. Yaxshi keldingizmi? Keling. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Alo. Alo, dadajon. Sovchilarimizga rad javobini berishibdi. Nimaga? Bilmadim. Quruq qo'l bilan qaytishibdi. Onalariga ma'qul kelmabdi shekilli. Bo'pti. Xo'p, dadajon. Buna o'g'ilga men ham rozi bo'lmasdim. Yarim aka. Labay. Bu yoqqa qarang. Hozir, hozir. Farroshimiz Jamila opa bugun ishga chiqmabdilar, mazalari bo'lmay. Shunga ozgina bu yoq bilan shipirib turdim, Akmal aka. Supurgini qo'ying. Qorovulxonangizga borib, o'zingiz ishingiz qiling. Hoziroq. Tushunarli. Ozgina joy qoladi, supurib olay-a, Akmal aka. Supurgini Sherzodga bering. Sherzod akam kammi? Sizga nima deyapman? Sherzodga bering supurgini. Xo'p, bo'ldi, bo'ldi. Menga qara. Sherzod. Qolgan joyi o'zing supurasan. Senga nima deyapman? Qilgan ishingni o'zim kelib tekshirib olaman. Bu aybini yuvishi yana bir yo'li bo'ladi. Akmal aka, yaxshi yetib oling. Bo'pti. Xo'p. Ha, Sherzod. Qayerga ketyapsan? Ishim tugadi, uyimga ketyapman. Shoshma. Karim aka? Labay. Qorovulchilikni bugun sizni o'rningizga Sherzod qiladi. Nimaga? Kalitlarni topshiring-da. Nima qilish kerakligini yaxshilab tushuntirib qo'ying. Men uyga ketaverayin. Ha, ketaverayin. Xo'p. Tushunding, ha? Sherzodjon, bu darvozani kaliti. Buni qo'lingizga ushlab olasiz. Hamma ketgandan keyin shini yopasiz. Mana bunisi tepadagi shidlarniki. Qolgani xonalarda kaldi. İşçiler ketgandan keyin bitta-bitta tekshirib chiqib, eshikni quflaysiz. Har soatda ko'z yugurtirib tekshirib chiqasiz. Tag'in uxlab qolmang. Bo'pti, men ketdim.
keyin keldimi? Yo'q. Darvozani och. O'g'lim, dadang nimazalar qochib qoldi. Nega oyi? Hozir yaxshilarmi? Endi o'zlariga keldilar. Dadam men bilan gaplasha oladilarmi? Yo'q, hozir gaplasha olmaydilar. Endi uxladilar. Uyni garovga qo'ygan kuningdan beri bezovtalar. Ko'yingizga olmang, siqilmang desam, baribir. Mana oqibati. Boshimizda shukrlar ham bor ekan. Bo'pti ona. Bo'pti bolam. Keyin qo'ng'iroq qilaman. Sen ham ko'p siqilma. Men buni shundayligicha qoldirmayman. Bu dunyoda hamma o'z qilgan xatosi uchun o'zi javob berish kerak. Bu pulini olib ketganda menga butun qilib olib kel. 5 panjani og'ziga tiqish oqibati mana shunaqa bo'ladi. Uzr dedi, boshqa ilojim yo'q. Sizga nima deyapman? Sherzodga bering supurgini. Dadam qanla? Qayerlarda yuribsan? Sen aqling kiradimi yo'qmi? Dadam uyga kelmadilar. Seni qidirib chiqib ketuvdilar. Telefonlari ham o'chgan. Ha, ketgandirlar biror joyga, balki xorijga. Xorijga? Dadam menga aytmasa hech qayerga ketmaydilar. O'rtoqlariga ham qo'ng'iroq qildim. Hech kim bilmaydi. Ha, militsiyaga qo'ng'iroq qiling. Qildim. Men qayerdan bilaman? Meni tinch qo'ying. Uyqum kelyapti. Yuraver ko'chama ko'cha sang'ib. Hop. Hozir gaplashamiz. Nima gap? Hozircha mashinasi topildi. Qizi bilan gaplashdingmi? Ha, uni aytishicha kecha Akmal aka uyga yaqinlashib qoldim deb qo'ng'iroq qilgan ekan. Hozircha bor ma'lumot shu. Mashinani registratsiya qilinglar. Xo'p, kinolog va ekspertlarni chaqirtiringlar. Xo'p, bo'ladi. Men qizi bilan gaplashib ko'raman. Xo'p. Nigora, qizim. Dadangni mashinasini shu yerdan topdik. O'zi qayergadir g'oyib bo'lgan. Qidiruv ishlarini boshlab yubordik. Iltimos, dadam top beringlar. Yangilik bo'lib qolsa o'zimiz xabar beramiz. Rahmat. Akmal akani qidirib yurishganimiz.
Tinchlikmi ekan ish qilib? Bilmadim. Dom daraksiz yo'q bo'lib qolgan deyshi. Rahbarimiz juda ham yaxshi odam edilar. Juda ham yaxshi odam edi. Hech kimga yomonligi tegmadi. Voy, nimasini aytasiz? Nimasini aytasiz? Biror tamizga. Nima bo'lar ekan? Qattiq gapirmagan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Eshitdingizmi? Militsiya qidirib yurganimiz. Rostdanmi? Voy, topishmabdimi? Yo'q. Qidirib topilsa-da, ulardan boshqa rahbar bilan ishlay olmasa kerak. Juda yomon bo'pti. Oxiri bahayr bo'lsin. Juda ham yaxshi odam edilar. İçvar. Qayerlarda yuribsan? Ahvolingga qara. Nimaga ichding? Hech kim keldi, ichdim. Dadam topilmasdan. Xavotir olish o'rniga ichib chakib yuribsanmi? Ey, menga qarang, opa. Qitqib yubordingiz-ku. Mening ishimga umuman aralashmang, xo'pmi? Qanaqa farzandsan? Dadam o'ylaysanmi, yo'qmi? Dadam tirik bo'lsa-la keladilar. O'lgan bo'lsa-la. O, menga qaray. Yana bir marta menga qo'lingni ko'tarsang, opamligingga qarab o'tirmayman, tushundingmi? Mana o'zlari ham sizni kutyaptilar. Odil aka, marhamat. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Rahmat, yaxshi. Yaxshimisiz? Sizga bir maslahatli ish bor. Xo'sh. O'zingiz bilasiz, anchadan beri Akmal akadan xabar yo'q. To'g'ri. Shunga nima deysiz? Agarda vaqtinchalik rahbar vazifasida ishlab tursangiz, rozi bo'lsangiz. Buni nega mendan so'rayapsizlar? Men oddiy ishchi bo'lsam, men bu narsalarni hal qilmayman. Endi Sherzod, sizni kompaniyaga ko'proq mehnatingiz. Qolaversa shuncha yil boshqaruvchi lavozimida ishlagansiz. Akmal akani yordamchilarisiz. Maslahatlashishimiz kerak. Sanjar, siz anchadan beri ish boshqaruvchisiz. Agar meni mehnatim singanida, meni hurmat qilganida, Akmal aka menga ishni topshirib ketgan bo'lardi. Odil, sen yuristsan. Bilib-bilib kelishib ishlaringni qilaveringlar, bo'ldi. Meni aralashtirmanglar. Mayli. Aziz Akmalovich, mashinaga qo'l qo'yib yuboring. Hozir shoshib turgandim, keyin. Zarurda. Rahmat. Azizbek, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ishlaringiz joyidami? Salomatsiz? Azizbek, yaxshimisiz? Biz tanishmizmi? Siz meni tanimadingiz shekilli, ha? Yo'q, uzr. Dadangiz meni yaxshi taniydilar. Dadangiz. Xo'sh. Haligi o'kishdan darak bormi? Hozircha yo'q. Sizga shu mansab juda yarashibdi uka. Bilaman. Gap yo'q. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ha. Ana u bilasizmi, bekorga men sizni oldingizga kelmadim. Xo'p. Adiz menga doim yordam berib turadilar. Endi ularni o'rniga siz o'tiribsiz. Bilaman, siz menga yo'q demaysiz. Degan umiddaman Azizjon. Ozgina pul kerak bo'lib qoldi. Sal oyoqqa turib ketsam bo'ldi Azizjon. Ha, bo'pti. Soat 6 lada yonimga keling. Ey, rahmat Azizjon. Salomat bo'ling. Ey, barakalli ukam. Gap yo'q. Qani o'tiring. Soat nechida keling? 6 lada. Bo'ldi, bo'ldi Azizjon. 6 lada kelaman, xo'pmi? Ot o'rnini toy bosadi deganlar to'g'ri ekan. Gap yo'q. Ukam. Xo'p, rahmat. Sog'salomat bo'ling. Bobladi, zo'r bo'ldi. Bilasan u. Ketdi.
Azrak Malovich. Ha ha, yig'ilamiz endi. Uzr. Hozir. To'xtab tur. Pulimni qachon berasiz? Iltimos. 4 oydan beri oyligimni ola olmayapman. Pulimni bering. Menga qarang. Nima siz oylik oylik deyaverasiz? Ishingizni qo'yilatinglar oldim. Voy, nima deganingiz bu? A 4 oydan beri yaxshi ishlamasdan nima qilyapmiz? Maaşımı verin, işten kesemem mayli, razıman. Arizamını yazıp koydum, aylığımı verin. Böyle çakamı bakışım gereği, uzun geliş işlerim var. Aldın hem bana aylığını verip, giyinmem ne kadar giyinip, saçımam ne kadar sinirli kılı verin, ama. Ne var, beni korganıyla da kocalığa pul bol korunamam sana. Verin, böyle konuyu verin. Başımı artmayayım, baptı, alo. Kanak adam sana, senge gapri yapma, menge kare. Bunu yürüyüşünü kareyler, hiç nesi bulma kendi. O'zimni halol mehnat qilib topgan pulimni so'rayapman sendan. Hech tarbiya topmagan bola. Nima gap? Aziz Akmalovich, hamma pullarni o'z xohishicha ishlatyapti. Maoshlarni o'z vaqtida bermayapti. Bu kechda aniq kasodga uchraymiz. Sherzod aka, menga qarang. Akmalakani ish tizimini o'zingiz yaxshi bilasiz. O'zingiz yordam bermasangiz bo'lmaydi. Men umuman eplay olmayapman. Bu kechda aniq kompaniyaning ishi orqaga ketadi. Nima bo'lsa bo'lavermaydimi? Meni bunaqa bosh og'riqqa vaqtim yo'q. Axir aka, shoshmang, o'ylab ishingizni boshqasini ham. Bo'ldi, foydasi yo'q. Kerak emas. Ha, tinchlikmi? Yo'l bo'lsin. Ketyapman. Qayoqqa? Bo'shadim ishdan. Tinchlikmi? Ana Akmal akaning o'g'li. İşçilerge maaş veriş oranıge hamma pulunu kayırgedir sarflıp taşla yaptı. Bu keçişte kampanyamız anıq kasotku uçuraydı. İyi. Ahır, iş başkara uçaydıyız ku? Siz kayırge karadiyiz çünkü paydı. Ebla olmadım. Ebla olmadım. Boldu mu? Uza aslıda çi? Mana şu akmalakan oranıge siz oturuşuz gerekide. Anı o oğlu hiç narsanı ebla olma yaptı. İşin maligini farkı yeğen bormu yaptı. Ey. Şuna kadın. Vaziyatni qo'lga olish kerak. Ana endi o'zingdan ko'r. Odil, senga bir jiddiy ish bor. Xo'sh. Hammasi joyda. Nima qilganingiz bu? Sen bu yerda yallo qilib yotibsan. U yoqda. Kompaniya kasodga uchrayapti. Shundan xabaring bormi? Abiyoda nima qilyapsiz? Ishlamaysizmi? Kechirib qo'yasan-u. Akmalakadan keyin kompaniya rahbari sensan, men emas. Sensiz, u yerda bizda hech kim. Odamning boshi bo'lmasa, joni yo'q qo'g'irchoqqa o'xshab qolar ekan. Mana, seni o'ylab oldinga keldim. Nimaga meni o'ylaysiz? Men hech kimga zor emasman. Sen hozir nima qo'yganingdan xabaring bormi? Nima qilaman? Ishchilar 3 oydan beri oylik olishayotgani yo'q. Soliqlarni vaqtida to'lamagansan. Bankni kreditini umuman yopmagansan. Bu kechda aniq xonavayron bo'lasan. Kompaniya aniq kasodga uchraydi. Seni aybing bilan. Hamma dalillar, hujjatlar hamma senga qarshi. Sen esa bu yerda yotaver. Bu kechda kamida 10 yilga qamalasan. Bilasanmi shuni? Keyin kechaman. Men ham senga yordam bera olmayman. Shuni bilib olgan. Menga yordam bera olasizmi? Iltimos qilaman. Yordam bering menga. Yordam beraman.
Fakat bunun için sen barış kılışın gerek. Mayli, ben razıman. Yordam bersiz bo'ldi. Mana shu hujjatlarga shaxsiy imzoingizni qo'ysang bo'ldi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Faqat yordam bersangiz bo'ldi. Mashinangni ham meni nomimga o'tkazasan. Ana endi o'yin boshlandi. Men shimizni tayyor qilib qo'ygandim. Kelmadingiz-ku? Bu yerda nima qilyapsiz? Bitta odamni kutayotgandim. Bitta odamni? Bitta odam kimligini bilsak bo'ladimi? Aziz akani shu yerda ishlaydilar. Aziz aka? Ha. Akmal akani erka toyimi? Siz ularni qayerdan taniysiz? U bolani mendan yaxshi taniydigan odam bo'lmasa kerak bu kompaniyada. U bilan sizni nima aloqangiz bor? Demak, sevishasizlar. Ha, shunaqa desa ham bo'ladi. Siz sevasiz. Lekin u sevarmikan? Chunki unga faqat hamayli. Bu nima deganingiz? Vaqt kelib, meni tushunib olasiz. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aziz keldimi? Yo'q. 3 kundan beri hali kelmadi. Kelmadi deng? Menga tez qo'ng'iroq qilib chaqirib bering. Xo'p bo'ladi. Hammaga salom. Qizlar. Qas. Qani tez bu yoqdan. Bora beringlar. Qani. Menda nima gapingiz bor edi? Qayerda yuribsan? Birinchidan, men sizga hisobot bermayman. Ikkinchidan, bu meni kompaniyam. Xohlasam kelaman, xohlamasam yo'q. Keyin siz ham bu yerda bekordan bekor o'tirganingiz yo'q? Adashasan. Men o'z joyimda o'tiribman. Keyin, endi bu kompaniya meniki. Sen o'z xohishing bilan
o'z imzoing bilan roziligingni bergansan. E'tiboringiz uchun men sizga bir ikkita ishlarni tushunmaganim uchun vakolat berganman. Imzoga qo'l qo'yishdan oldin hamma hujjatlarni tekshirib turib, keyin qo'l qo'yish kerak edi. Keyingi safar albatta shunaqa qilgin. Endi xohlasang ishla, xohlamasang ixtiyoring. Mana bu qog'ozga bo'sha haqida arizani yozgin-da. Qani bu yerdan bir tuyog'ingni shiqillat. Nima? Sen meni o'zimi kompaniyamda haydamoqchimisan? Endi shunaqa bo'lib qoldi ukam. Marhamat, eshik ochiq. Chiqib ketishing mumkin. O'u. Menga qara. Qo'limdan nima kelishini men senga ko'rsatib qo'yaman. Tushundingmi? Menga qarang. Ana o'sha Sherzodni bugun ko'zimdan yo'qoting, xo'pmi? Xonaga kirib kelsam, xo'jayin bo'libdilar. Lekin u rostdan ham xo'jayin. Mana shu firmani, mana shu kompaniyani to'laqonli egasi. Sizlar men bilan hazillashyapsizlarmi? Yo'q. Men unda kimman? Axir kompaniya meniki-ku. Nimaga hazillashamiz? Mana bu hujjatga siz imzo qo'yganmisiz? To'g'rimi? Men o'z xohishim bilan kompaniya vakolatini Sherzod Murodovich Ahmedovga topshiraman. U bugundan boshlab kompaniyani to'laqonli egasi. Siz yurishsiz. Qo'lingizdan keladi. Biror chorasini toping. Axir meni o'zimi kompaniyamdan qaytayapti, tushunyapsizmi? Afsuski, qo'limdan hech narsa kelmaydi. Siz ham sotilibsiz. Dadam ishonga xodim edingiz-ku. O'z rahbaringizga xiyonat qildingiz. Hozir men rahbarim Sherzod Murodovich. Hujjatlar bilan ish qilishni bilmasligingiz, hech narsani tushunmasligingiz sizga pand berdi. Hammasiga o'zingiz aybdorsiz. Aytgancha, men ishlarim juda ham ko'p. Meni vaqtim olmang. Xonamdan tezroq chiqib keting. Hali ham men bilan gaplashaman. Eshik ana u yerda. U bilan ham, sen bilan ham gaplashaman, tushundingmi? Iltimos, xonamni bo'shatib qo'ysangiz. Senlar bilan hali boshqacha gaplashaman. Bo'l. Hakim shart dasturi. Qo'ysang-chi. Uf. Yurlaring. Tez, yur, hayda. Kim bu?
بابایم تلفن قلب یابدیلر الو جان خواترامی اوکی من بلن برگه خب ماشینه نخیدی İflas. Git var diye. Neden gene mi diyeyim ben? Bilmesem orta. Assalamu alaikum apa, ne yap geldiniz? Assalamu alaikum ayı. Ha, ve aleyküm assalam. Geldin mi kızım? Ha, geldim. Haligi, azı sorup ki gene de seni. Ne mi deyişim ne bilmedim. Hala seninki ge, beş altı gün gitti dedim. Doğru kıpsız. Görgeni gözüm yok onu. Kızım, nege tartıştılar? Ay, otup gitken narsala haqida gaplashmaylik, iltimos. Ha, mayli. Menden xafa bo'lmagin deyman-da. Endi sen ham tengingni topkin kızım. Men sizni oldingizga pul so'rab kelgandim. Tushunmadim. Shunday odam pul so'rab kelsa bizdan. A? Shunaqa bo'lib qoldi. O'rtog'im mashinasini urib oldim. Kulgimni qistatmang ukam. Ya, hazillashyapsizmi deyman, a? Men hazillashayotganim yo'q. Menga rostdan ham pul kerak. Axir siz bir katta kompaniyani egasisiz, ukam. Biz oddiy bir insonmiz. Hozir kompaniya egasi men emasman. Ana u yaramas mendan hamma narsani tortib oldi. Shuning uchun yoningizga keldim. Bu dadangdan xabar bormi? Tushunmadim. Dadam bunga nima aloqasi bor? Nima aloqasi bo'lmaydi? Hozir men senga pul bersam-u, dadang yo'qla. A pulni qanday qaytarasan? Bir paytlar o'zi men sizga yordam bergandim. O'shanda sizdan pulni qaytarasizmi, yo'qmi deb so'ramagandim. Hozir ishim tushib siz yoningizga keldim. Uka, men senga pul bera olmayman. Sizdan kutmagandim. Men shunaqaman. Baribir o'z oyog'ing bilan kelsan-da. Menga pul kerak. Pul? Pul hammaga kerak. Kompaniyada meni ham ulushim bor. Kulgimni qisatmagin. Qanaqa ulushing? Sen o'zing ulushingni do'stlarimdan kayf safo qilib yeb bo'lgansan. Bilasan, men uni o'z joyiga qo'yish uchun ertayu kech tinim bilmadim. Dam olmasdan ter to'kib ishladim. Yana menga ulushim deysan? Kuldirmagin meni. Shuning. Og'aynimning mashinasini urib oldim. Menga pul kerak.
Agar bermasam meni qamashadi. O'rtog'ini mashinasini men senga haydagin dedimmi? Kelib mendan pul so'raysan? Agar men senga haydadiganimda men to'lardim. Tushundingmi? To'g'risini ayting. Bu ham sizning ishingizmi? Men bunaqa pastkashlik qilmayman, bildingmi? Ha. Pul kerak bo'lsa, ana, uyini sotib qarzingni to'la. Axir ko'chada qolamiz-ku. Menga qara. Senga maslahatim. O'sha yashab turgan uyini menga sot. Men senga o'sha pulni beraman. Keyin qarzingdan qutulasan hammasidan, xo'p? Rozimisan? Rozimisan? Ha? Roziman. Faqat pul bersangiz bo'ldi. Albatta beraman. Malika, to'xta. Siz bilan gaplashadigan gapim yo'q. Senga hammasini tushuntirib beraman. Tushuntirishni hojati yo'q. O'z ko'zim bilan ko'rmaganimda ham ishonmas edim. Meni tinch qo'ying. Malika. To'y qizim yig'ishtirib ol. Ke, men ham qarashib olaman qizim. Mana ularni oyginda ana u yerga olib bor. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ke bolam, ovqatingni yeb olasanmi? Yo'q, rahmat. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, kel o'qi. Dadasi yaxshi bo'lib qoldingizmi? Biz yaxshimiz. O'zingda-chi? Men ishlarim hammasi joyida, dada. Ha, endi boshqalarni omonatini o'zlashtirib o'kandan keyin hammasi joyida bo'ladi-da. Dada, siz noto'g'ri o'ylayapsiz. Nima? Meni nima ish qilib yurganimni bilmaydi deb o'ylaysanmi? O'zi bir marta-ku xato qilding. Senga shu ham dars bo'lmadimi? Dada, men nima qilayotgan bo'lsam, faqat sizlarni o'ylab qilyapman. Menga qara. Men avvalo qadringni bil deganman. Harom ish qil demaganman. Bundan buyog'iga bu uyga harom topayotgan pullaringni olib kelmaysan. Tushundingmi? Bundan keyin men seni qo'lingdan boshqa ovqat yemayman. Ham sendagi farzandga. Dadasi, qo'ysangizchi. Ey, sen aralashma. Az qayerda? Tinchlikmi? Az qayerda? Birinchidan, az uyda yo'q. Ikkinchidan, bizni tinch qo'ying. Shundoq ham hamma narsamiz tortib oldingiz. Yana nima xohlaysiz bizdan? Az qayerda deyapman. Azni bilmayman. Az kelsa, aytib qo'ygin. Men uni qidirib kelganimman. Assalomu alaykum. Opani chaqir, ne turibsan? Hozir. Ey oyi, anu yopishqa kuyuviz kepti yana. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Malika, mumkinmi? Malika uyda yo'q. Xolasinikiga ketdi. Yolg'on gapiryapsiz. Men bilan boya ko'rishgandim. Uyga kirib ketdi-yu hozir. Uyda yo'q dedim. Opa? Ano, Azakiz kepti. Oyim kut so'rar, kutmayapti. O'zingiz borib yaxshi tushuntirib qo'yasizmi? Yoki uzun gaplashib qo'yingmi? Sen katalarning ishiga aralashma, bor ishingni qil. O'zingiz bilasiz. Xiyonat qilganingizdan keyin ham yana uyalmasdan keldingizmi? Har bitta odam adashadi. Aziz aka, siz bu hayotda bir marta emas, ko'p xato qilgansiz. O'zingizdan bilib biror bir ishni qo'ldan tutmagansiz.
Sizni hayotingiz faqat maishat, o'yin kulgidan iborat-ku. Sizni men emas, o'sha ko'chadagi qizlar ko'proq qiziqtiradi, to'g'rimi? Qani aytingchi, ertaga qanday qilib men o'z hayotimni sizga ishonib topshiraman? Yaxshiyamki, onam yuborgan sovchilaringizga yo'q dedilar. Bo'lmasa, katta xatoga yo'l qo'ygan bo'lardik. Aziz aka. Faqat sevgi bilan ish bitmaydi. Meni ham o'z orzu-havaslarim bor. Uzr. Uchaloy, keturlaring. Meni bu bolada gapim bor. Voy shurim qursin-a, shunchalik gapiradimi xalq qo'llari singura? Voy ko'zlaringni ko'kartirib tashlaganini. Menga qara, kim urdi o'zi? Menga aytchi. Bilmadim, urdi, keyin Sherzod akanga salom ayt dedi. Mana niyatingga yetdingmi? Ha? Senga shu kerakmidi? Dadasi militsiyaga xabar qiling. O'chira vasini. Beqara bo'l bola. Sen o'zi kim bilan o'rlashib yuribsan-a? Gapiro. Hech kimga xabar berish yo'q. Hammasini o'zim hal qilaman. Beqara to'xta. Yana nimani boshlamoqchi bu bola? Voy. Sen bilan ko'rishishimni bilgandim. Nima sendan qo'rqadi deb o'ylaganmiding? Ukamni bu ishlarga nima daxli bor? Ukangga rahmi keldi. Hali bundan ham battar bo'ladi. Chegaradan chiqma. Chegaradan sen chiqding. Meni hech narsasiz qoldirib nimaga erishding? Sen uchun ham kimdir javob berish kerak edi-ku. Bugun keng, ertaga boshqa yaqinlaring. Demak, ukangiz 2 kundan beri uyga kelmayapti. Kelmayapti. Kimdandir gumoningiz bormi? Men sizdan so'rayapman. Yo'q. Mayli, unda sizga ruxsat. Yangilik bo'lib qolsa xabar beramiz. Xo'p. Bu yerda bir gap bor. Menga ham shunaqa tuyuldi. Dadam qani? Ukam qani? Qayerda ular? Kimsiz o'zi?
Maqsadingiz nima? Bizdan nima istaysiz? Kecha kechqurun Aziz uyga kelmadi. Hamma tanishlariga qo'ng'iroq qilib chiqdim. Hech kim ko'rmagan. Yurgandirdi. Sandiroqlab. Disketekama disketeka kayf qilib. Keyin bularni mendan nega so'rayapsan? Uni qayerdaligini faqat siz bilasiz. O'ylab gapiryapsanmi? Ha? Avvaliga dadam. Keyin Aziz. Hammasini boshda siz turibsiz. Aziz qayerdaligini bilmayman. Dadangni ham. Shirzita keltimos. Ulardan boshqa hech kimim yo'q. Yalnaman Shirzita aka. Topa bering iltimos. Iltimos. Iltimos qilaman. Biror yangilik bormi? Yo'q. Axtaramizmi? Yo'q, axtarmaymiz. Nimaga? O taqdirini o'zi tanladi. Bosh toshga urilgandan keyin qaytib kelar. Uni qidirishdan charchadim to'g'risi. Voy mana asallarim. Mana. Qani bitta musht. Mana. Musht. Mana. Yaxshi. Shakarlarim. Katta bo'lib qopti-ku bular. Ha, endi sen xabar olib turganingdan keyin katta bo'lishadi-da. Voy men asallar. Ke qo'lingni ber. Qani, yaxshimisan? Assalomu alaykum, tog'a. Va alaykum assalom. Ja sho'xi bu? Ha, sho'x bo'ladi-da. Qalaysiz? Qalaysiz, tog'a? Yaxshi, rahmat. Qachmayapsizmi? Bizdan ishda nima bo'lyapti? Hammasi yaxshi. Sen aytganchalik bo'lyapti. Gohida sal rahmim keladi. Sal oshib ketmayaptimi-kan? Yo'q. Menimcha oshayotgani yo'q, tog'a. Shunaqa hammasi joyida ketyapti. Hali ko'rasiz, albatta ijobiy natija beradi. Hammasi siz tarbiyasi olgan har bir inson yomon bo'lmaydi. Mayli. Sen xavotir olma. Dada, menga shokolad olvering. Iya. Xo'p, bo'ladi. Menga ham. Senga ham zo'rini olaman. Qani, yuringlar. Mayli. Men ularga bir mus qaymoq beray. Qani, yuringlar. Sog' bo'ling. Xotirjam bo'ling bu yog'idan. Xo'p, rahmat. Shirzat aka. Siz? Ha, men. Yaxshimisan? Yaxshi. Nega keldingiz? Sendan xabar olgani keldim. Qo'ni qo'shilar yomon xayolga borishmasin. Keta qoling. Aziz, bu dunyoda hamma inson o'zi qilgan xatosi uchun javob berishi kerak. Sen hayotga yengil qarading. Otang yillar davomida halol mehnati bilan yiqqan davlatiga bir zumda erishib, o'zingni yo'qotib qo'yding. Oxir-oqibat hech narsaga erishmading. Hamma sendan yuz o'girdi. Agar kompaniyani, uyingni, mashinangni qaytarmoqchi bo'lsang, men senga shart qo'yaman. Agar bajarsang, senga hamma mol-mulkingni qaytarib berishga va'da beraman. Yo'q inson taqdiriga dard bitar ekan. Alamlar qurshovida qolgandek dunyo. Mol-davlat
etti bozligin unutar ekan taqdirini xalqlar bergina xato atrof zulmat go'yo bulutli dur dunyo yaqinlardan kechib qildimmi xato yolg'izman Bir o'zim yolg'izman Yolg'izman Ko'chsizman Umidi so'ngan qanotsiz qushman Men hammasini tushundim. Endi firmani boshqara olaman. Firmani menga qaytarib bering. Men va'damda turaman. Har doim va hamisha. Bu joy seniki. Uni haqiqiy egasi sensan. Ana endi bu joyga egalik qilish qanchalar mashaqqatli ekanligini bilding. Muhimi qiyinchilik nimaligini tushunding. Bu joyni boshqa hech kimga berma. Biznesda hech qachon xato qilib bo'lmaydi. Meni bu darajaga yetishimga seni dadang sababchi. Gaplashib olishimiz kerak. Bilaman. Gap nimadaligini endi tushunib yetdim. Sen meni o'g'lim deksan. Bularni sen o'ylab qildim. Bergan pullaringni hammasini bankdagi hisob raqamingga o'tkazib qo'yganman. Bu seni tarbiyalash. Boshqa xato qilmagin degan maqsadda edi. Sendan ko'nglim to'q. Men hozir ko'proq o'g'limdan xavotirdaman. Uni tarbiyasi kundan-kunga buzilib ketyapti. Bilmadim bu ketishda nima bo'ladi. Sherzod. Gap bunday. Endi bir ish qilasan. Xo'p. Bola tarbiyasi uchun hammamiz javobgarmiz. Men roziman. Rahmat. Dadangda hech qanaqa adovatim bo'lmagan. Men hech narsani bilmayman.
Mana shu hujjatlarga shaxsiy imzoingni qo'ysang bo'ldi. Jiddiy ish bor. Ana endi o'yin boshlandi. Ha, aytgancha. Bu senin dadangning sovg'asi. Mashinani kalita. Mana bu esa butun firmani hujjatlari. O'zingga buyursin. Bu joyni merosxo'ri yolg'iz o'zingsan. Sizni sog'indim dedi. Juda ham sog'indim. Meni kechiring. O'ylaymanki, bundan sen to'g'ri xulosa chiqarasan. Boshqa yuzingizni yerga qaratmayman. Yoshlarimiz, sizlarni sevgi va sadoqat ramzi hisoblangan nikoh uzuklari bilan chin yurakdan tabriklaymiz. Sizlarga uzoq umr, sihat, salomatlik va albatta kelajakda shirindan shakar farzandlarning ota-onasi bo'lib yurishingizni tilab qolamiz. Hurmatli do'stlar, ana endi baxtli onlar bilan kelin-kuyovlarimizni qutlashingiz mumkin. Marhamat. Rahmat. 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 Tabriklayman. Baxtli bo'linglar. Rahmat. Rahmat bo'linglar. Rahmat. Akmal akamga ayta olmayapman. Shunga o'zingga aytib qo'yaman. Ertaga uyinga sovchi jo'natmoqchiman. Opangga uylanish maqsadida. Ertaga ishxonada sizni ko'rmayman. Arizangizni yozing deb bo'shayishdi. Voy, pocha. Faqat siz g'azillashasizmi? Biz ham g'azillashaylik. Davom etib boraylik. Yo'q inson taqdiriga dard bitar ekan. Alamlar qurshovida qolgandek dunyo. Mol davlat deb o'zligin unutar ekan. Taqdiringni xalqlar birgina xato. Atrof zulmat go'yo bulutli dur dunyo. Yaqinlardan kechib qildimmi xato? Yolg'izman. Zulmat ichra bir o'zim yolg'izman. Yolg'izman, kuchsizman. Umidi so'ngan qanotsiz qushman.
ketsa nogoh molu davlating yaqinlar ham bir zumda bo'lar bevafo birgina ota ona farzand deb yonar